Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan Hamidulloh Tursunboy. Ushbu videoda Macbook kitobining birinchi versiya. Macbook kitobining Percent Ratio and Proportion, foizlar, nisbatlar va proporsiyalar nomli mavzusidagi barcha misollarni birgalikda sizlar bilan tahlil qilamiz. Xudo xohlasa manfaatli bo'ladi. Tahlillarimiz demak onlayn o'quvchilarimizning leveli darajasida bo'ladi. Har bitta so'zni alohida yozib o'tirmaymiz, tarjima qilib bor e'tiborimizni misolga beramiz. Demak, boshladik. Birinchi misol. If x katta 0 va p foiz of x is 13, virgul. Agar x 0 dan katta bo'lsa va x ning p foizi 13 ga teng bo'lsa, which expression, qaysi ifoda, represents, ko'rsatadi x ni in terms of p. In terms of degani orqali. P orqali x ni topib ber deyapti. Yaxshi, mana buni matematik tilga o'giradigan bo'lsak, p foizimiz p taqsim 100. Ko'paygan x. Is degani barobar 13. X barobar 13 ko'paygan 100 taqsim p. Demak, ximiz p orqali ifodalandi. D javob to'g'ri. What is the 90% of 80? 80 ning 90%ni top. 80 ko'paygan 0,9. Uchinchisi, a scientist analyzed. Olim analiz qildi. A soil sample. Sample degani namuna. Soil tuproq. Tuproq namunasini analiz qildi. With a mass of 900 gram. Demak, tuproq namunasini massasi 900 gram ekan. And determined Z. Bu SATdagi eng mashhur so'z. Aniqladiki, it contain 189 gram water. Aniqlabdiki, contain o'z ichiga olmoq. Namunada 189 gram suv bor ekan. What is the percentage of water? Suvning foizini top. Umumiy namunamiz 100% deydigan bo'lsak, 900 gram. 189 grami suv ekan. Suvning foizini topishimiz kerak. 21%. To'rtinchi misol. The ratio of green tiles to blue tile. E'tibor qilinglar, nisbati deyapti. Green tilesni blue tilesga nisbati 5 ga 2 ekan. If there are 16 blue tiles, agar 16 ta blue tile bo'lsa, how many green tiles? AV, AZ degani bor. Agar 16 ta blue bo'lsa, nechta green bor? Greenlarimiz soni demak 40 ta. Demak, bu endi o'rtacha insonning tarjima qilib ishlash yo'li. O'zim asosan nima deyapti? Artwork degani mozaika. Green tile yashil tosh, blue tile ko'k tosh. Mozaikadagi yashil toshlarning ko'k toshlarga nisbati 5:2 ekan. Agar 16 ta ko'k tosh bo'ladigan bo'lsa, qancha yashil tosh mavjud deyapti. Nisbatini bilamiz, 5/2. Blue'ga 16 qo'yib qo'ydik. Beshinchisi. Mana bu tenglik o'rinli bo'lsa va mana bu tenglik ham o'rinli bo'lsa, what is value of k? K ni qiymatini top deyapti. E'tibor qilinglar, mana bu tenglikni yozaman. Ikkinchi tenglikni yozyapman. 10 taqsim k ko'paygan j taqsim h. Nimaga teng j taqsim h'imiz? 1/100 ga. K'imizning qiymati 10 ga teng ekan. Oltinchi misol. Positive quantity r. Quantity degani miqdor. Musbat miqdor r is increased by 20%. 20% ga o'sdi. Foizimiz increase so'z bilan kelsa 1 plus qilib yozamiz. R ko'paygan 1 plus 20%. Yoki mana shuni 0,2 desam ham bo'ladi.
And then keyin resulting quantity hosil bo'lgan miqdor decreased kamaytirildi 25%ga. 1 - 25%. Which expression represents qaysi ifoda ko'rsatadi result of these two changes. Mana shu ikkala o'zgarishdan hosil bo'lgan qiymatni topishimiz kerak ekan. Yani buni hisoblaydigan bo'lsak, r ko'paygan 1 - 2 ko'paygan 0,75. 1 - 2dan biroz kichikroq son bo'lishi kerak. Keyin mayli kalkulyatordan foydalanamiz. 1 - 2 ko'paygan 0,75. 0,9. 0,9 r ga teng bo'lar ekan. Yettinchisi, Julia purchased. Julia sotib oldi. 600 feet of fencing. Fencing degani panjara. Hayronman nimaga Juliaga panjara kerak bo'lib qolgan. 600 feet panjara sotib oldi. She used 70% of this fencing to surround a vegetable garden. Garden degani bog', surround o'ramoq. Bog'ni o'rash uchun 70% dan foydalanibdi. Use degani foydalanmoq. How many feet of fencing did Julia use? Julia qancha feet fencing panjara ishlatdi? 70% ishlatganmi? Demak, 600 feet panjara bo'lsa, shuni 70%ni ishlatgan. 7 kere 6 42. C javob to'g'ri bo'lar ekan. 8-si. The ratio of 36 to m is equivalent to the ratio of 2 to 12. 36ni m ga nisbati to degani ga, m ga deb hisoblanadi. 2ni 12 ga nisbati ekan, m ni qiymatini so'rayapti. M ni qiymati demak 12 ko'paygan 36 taqsim 2 ga teng. 6 ko'paygan 36imiz 216. Navbatdagi misol. A clothing store. Store degani do'kon. Buys sotib olmoq. Shorts ko'ylaklar. Kiyim do'koni ko'ylaklar sotib olayotgan at a wholesale price. Wholesale price degani optim narx degani. Demak, wholesale price of $5 each. Har bir ko'ylagimizni optim narxda $5 sotib olyapti. Mana bu yerga wholesale price deymiz. Demak, $5 ko'ylak sotib olyapti. Endi va resells qayta sotadi them ularni each at a price that is 270 of the wholesale price. Endi $5 sotib olgan bo'lsa, $5 sotmaydi. To'g'rimi? 270% chaqilib sotar ekan. Wholesale price ni 270% chaqilib qayta sotar ekan. Mana bu yerga reselling deymiz. Reselling price, price narx. Qayta sotgandagi narximiz 5 ko'paygan 207. 5 ko'paygan 207. 10,5 chiqar ekan. Demak, $5 sotib olib, 10,5 sotyapti qayta. At the end of the season, season degani season. Sezonning oxirida any remaining shirts. Har bir qolib ketgan ko'ylaklar. Any remaining shirt. Har bir qolib ketgan ko'ylak. Are market at a discounted price.
Demak, chegirma narxida sotilar ekan. Discount degani chegirma. That is 70% of the retail price. Qayta sotganni retail degani ham qayta sotmoq. Qayta sotganni 70%icha demak chegirma qilib sotar ekan. Endi e'tibor qilinglar, discounted price. Chegirma narxida sotyapti ekan, endi bu qayta sotganni 70%ga 70% chegirma qilib beryapti ekan. Qayta qanchadan sotyapti u? 13,5 dollardan. 70% chegirma qildi desa, ko'paytirib 70% bo'lmaydi-da. 70% ayirib olishimiz kerak. Diskount so'zi bilan kelyapti, masalan. Ba'zilar 70 ni 13,5 ko'paytirib qo'yadi, xato javob topib oladi. 13,5 ko'paygan 0,3. To'g'ri, 0,5. Demak, dastlab optim narxda 5 dollardan sotib oladi, 13,5 dollardan qayta sotadi va sezon oxirida 4,05 dollardan chegirma qilib sotyapti. What is the discounted price? Chegirma narxini top deganda, chegirma narximiz 4,05 ga teng. Navbatdagi misol. Bu ham birmuncha vaqt oladigan misol. Buni alohida doskaga olamiz. A real estate kompaniya offers taklif etadi a series of 3 webinars. 3 ta webinar taklif etadi. 1250 people attended, qatnashdi. 1250 ta odam qatnashdi the first webinar. Birinchi webinar. 68% of the people, odamlarning 68% who attended the first webinar. Birinchi webinarga qatnashgan odamlarning 68% attended, qatnashdi the second webinar. Ikkinchi webinarga ham qatnashdi. E'tibor qilinglar. Mana shu 1250 ni 68% ikkinchi webinarga qatnashibdi. 850. 850 ta odam ikkinchi webinarga ham qatnashdi. Endi bitta narsani tushunib qo'yaylik ustozlar. Bizda 1250 ta odam bor va ular hammasi 1250 tasi birinchi webinarga qatnashgan. Mana shularning endi 850 tasi ikkinchi webinarga ham borgan, ikkinchi tadbirga ham qatnashgan. Bu 850 ta mana shu 1250 dan kelib chiqqan son. Uchinchisi, demak 32% of people, odamlarning 32% who attended the first and second webinars. Birinchi va ikkinchi webinarga qatnashgan odamlarning 32% qatnashdi uchinchi webinarga. Birinchi va ikkinchi webinarga 850 ta odam qatnashganmi? Birinchi webinarga 1250, 1-2 ga bo'lsa 850 ta. Mana shuni 0.32si 32% uchinchiga ham qatnashibdi. Buni topadigan bo'lsak, ko'paygan 0.32. 272 chiqar ekan. Demak, 272 ta odam, 1250 ta odam bor. Mana shularning 272 tasi birinchi webinarga ham, ikkinchi webinarga ham, uchinchi webinarga ham qatnashgan ekan. How many people attended 3 webinars? Uchala webinarga qancha odam qatnashdi? Demak, 272 ta odam qatnashdi. E'tibor qilinglar, all three. Barcha uchala webinarga qatnashganlar so'rayapti. Barcha uchalasiga qatnashganlar 272 ta. Umumiysini yozib qo'ymaylik. Ba'zilar 1250 qo'shib 850 qo'shib 272 qilib qo'yadi. Yo'q. Agar bular alohida odamlar bo'lganda, birinchi webinarga 1250 ta, ikkinchi webinarga boshqa 850 ta odam qatnashdi. 3 ga boshqa 272 ta. Endi umumiysiga qancha qatnashdi desa, qo'shib qo'yardingiz. Lekin mana 850 1250 dan kelib chiqqan. 272 mana 850 dan kelib chiqdi-da.
Demak, uchalasiga 272 ta odam qatnashibdi. Shu tenglik o'rinli bo'lsa va mana bu tenglik ham o'rinli bo'lsa, what is value of 1 taqsim n? Mana bu ikkinchi tenglikda e'tibor qilib yozaman. A taqsim b ko'paygan 1 taqsim n. A taqsim b'imizni qiymati 508 taqsim 2 ga teng. To'g'rimi? Birinchi tenglikda. Ko'paygan 1 taqsim n 23/2. 1 taqsim n'imizni qiymati 23/2 ko'paygan 2 taqsim 5/8. 46/4 taqsim 5/8. 8 chiqar ekan. 1 taqsim n'ni qiymatini so'ragan, bu 8 ga teng. Navbatdagi misol. The speed of particles A, B, S are A metr taqsim sekund, B metr taqsim sekund va S metr taqsim sekund respectively mos ravishda. A, B, S zarralar bor ekan. Speed degani tezlik. A, B, S zarralarning tezligi mos ravishda ularning tezligi A, B, S ga teng ekan. Is the speed of particle A is 7900% of S. Matematiklarga o'girsak, A degani A, is degani teng, 7900% degani 79 ko'paygan S. Sni 7900% A ga teng bo'lsa va Sniki teng bo'lsa 0,0008 ko'paygan B bo'lsa, which expression represents A plus B? A plus B ni S orqali qaysi ifoda ko'rsatadi? A ham S orqali ifodalangan. Bni topib olsam kifoya. Bayim bu yerda S taqsim 0,0008 ga teng. Qo'yib yuboramiz. 79 S plus S taqsim 0,0008. S'ni qavsdan tashqariga olib chiqib ketadigan bo'lsak, hop, umuman xaraj beramiz. 79 ko'paygan 0,0008 qo'shilgan 1 taqsim 0,0008. Endi buni hisoblaydigan bo'lsak, qiymatimiz 12579 S chiqadi. Men buni oldinroq hisoblab qo'ygandim, ko'p vaqtdan yutqazmaslik uchun. Javobimiz to'g'ri bo'ladi. E'tibor qiling, mana bu nuqtani, demak, bu yerda xato qo'yib qo'ygan bo'ladi. Mana shu nuqta emas, vergul bo'lishi kerak. Shunda 12579 chiqadi. Navbatdagi misol. For a certain rectangular region, to'g'ri to'rtburchakli hudud uchun, the ratio of its length to its width, bo'yni eniga nisbati 10 taqsim 4 ekan. If the width of the rectangular region increases by 7 unit. Agar width eni 7 birlikka o'ssa, hammasi length change. Bo'yi qanchaga o'zgarishi kerak? To maintain this ratio. Maintain degani saqlamoq. Nisbatni saqlash uchun bo'yi qanchaga o'ssin? Nisbatimiz 10 taqsim 4 ga teng, shuni saqlab qolish kerak. Demak, v plus 7, mana eni 7 birlikka o'sdi. Mana bunday qilib yozsak yaxshi. Bo'yimizni x birlikka uzaytiramiz, enimiz 7 birlikka uzaygan. Mana shu holatda 10 taqsim 4 saqlanib qolsin. Demak, 4L plus 4x barobar 10W plus 70. Endi e'tibor qilinglar, mana bu yerda nima hosil bo'ladi? 10W 4L. 4L ni o'rniga 10W ni qo'yib yuboramiz. 10W plus 4x. Demak, mana bu narsalar qisqarib ketadi. 4x barobar 70. X barobar 17,5 degan narsa chiqadi. Plus 17,5 mi? Demak,
bo'yimiz nisbatni saqlash uchun 17,5 ga 17,5 birlikka o'sishi kerak ekan. Oddiy demak mulohazadan foydalandik. Composition tana degani of an animal hayvonning tanasi is defined ko'rsatilgan, ifodalangan as muscles, bones and fat. Muskul, bone, suyak va fat. Hayvon tanasi mana shu 3 ta narsadan iborat ekan. A scientist, olim, o'rgandi the composition of one young swan buffalo. Bug'uni tanasini o'rganibdi. And determined aniqladiki, buffalo head 133 kilogramm muskul. Which made up degani tashkil qilmoq. Tashkil qilmoq. Bu tashkil qilibdi 65,9% of its composition. Tanasining 65,9%. 133 kilogrammimiz demak 65,9 ga teng bo'lsa 100%ni topib olsak bo'ladi. Umumiy tana o'zi necha kilogramm? X barobar 100 ko'paygan 133 taqsim 69 u 65,9. Hop, endi bu chiroyli son chiqmaydi, aniq. Bo'lingan 65,9. 201,82. 5 xona son olamiz, ha? Chunki yopiq sovg'iga 5 xona kiritsa bo'ladi. Shunga teng ekan umumiy vazni, tanasini vazni. Of the remaining composition of buffalo. Buffalo degani bug'i, remaining composition tanasini qolgan qismi. Bug'uning tanasining qolgan qismining 46,2% suyak ekan. Suyaklarimiz 46,2% ekan. Qolgan qismi deyapti. Qolgan qismi nima? Muskul chiqarib olganimiz. 201,82 ayrilgan 133. Har qanaqa qilsa ham kalkulyatordan foydalanish kerak. 68,82. Mana shu qolgan qismi. Mana shuning 68,82 ning 46,2%. 0,462si suyaklardan iborat ekan. Ha? Suyagini topaylikchi 68,82 ko'paygan 0,462. 31,79. Mana shuncha suyak bor ekan. 31,79 bu. Hop. And remainder was part. Qolgani yo'q deyapti. Based on these approximations, hisob-kitoblarga ko'ra, to the nearest tens, o'ndan birlar xonasigacha, how many kilograms of this buffalo was born? Qanchasi suyak bo'ladi deyapti. Suyaklarimizni topganmiz 31,79. O'ndan birlar xonasigacha yaqinlab qo'yish kerak. 31,8 bo'lar ekan. O'ndan birlar xonasini bilmaydiganlar bo'lsa, bir sonni o'qiganingizda 10dan deb o'qishingiz kerak. 31,10dan 8 deb o'qiyapmiz. Bir xona nuqtadan keyin qolish kerak. Hop, mana bu 9 dan 5 dan katta bo'lgani uchun 10dan birlar xonasiga 1 qo'shiladi, 31,8. 15-savol. Rahim sotib oldi 9 shirts, 9 ta ko'ylak. That were is the same price. Bir xil narxdagi 9 ta ko'ylak sotib olgan. Same degani bir xil. He used a coupon for elector dollar off. Elektor dollarlik kupon, ya'ni chekilma ishlatibdi. Uh, the entire purchase, butun savdosi uchun. Butun savdo qilgan 54 dollar chegirma bo'lgan unga. 54 dollar ayirib olishgan. The cost, narx of the for the entire purchase
savdo, to'liq savdo narxi after using the coupon chegirmani ishlatgandan keyin 108 dollarga teng bo'libdi. What was the original price for one shirt? Bitta ko'ylakning original narxini top deyapti. Bitta ko'ylakning original narxini x desak, 9 ta ko'ylak sotib olganmi? Umumiy savdoyimiz 9x lik bo'ladimi? X bu yerda narx, 9 ta ko'ylak. X qancha bo'lsa shuncha dollarlik savdo bo'ladi. Umumiy savdoda 54 dollar ayirib olgan ekan, 108 dollar chiqibdi. 9x barobar 162. X barobar demak 18. Bitta ko'ylagimiz dastlabki narxi 18 dollar edi ekan. The combined original price. Combined degani umumiy. Original price, original narx. For a towel, sochiq, chair, stul. Stul bilan sochiqni narxi 36 dollarga teng ekan. After 45% discount to the chair, stolga 45% chegirma va 25% chegirma towel. 25% chegirmadan keyin the combined sale price, ya'ni umumiy narximiz 25 dollar bo'libdi. Which system of equations gives the original price t? Demak, original price t ni narxini so'rayapti. Original narximizni so'rayapti. T in dollars of the towel. T bu yerda towel bo'lsa, S bu yerda agar chairni, stolni ifodalasa deyapti. E'tibor qiling, dastlab o'zi ularning yig'indisi, narxi-ku bular. Narxlarimiz yig'indisi 36 dollar edi. Stulga 45% chegirma. Bu degani S 1 minus 45%. Discount so'zi bilan kelsa birdan ayiramiz. S ko'paygan 0,55. 25% chegirma tavlga, sochiqqa. Bu degani 0,75 T. 25 dollar bo'libdi oxirida. Mana sistemani qaysi ko'rsatadi? Demak, mana bu javob xato. Mana 0,45. Chegirmani o'zini yozib qo'ygan. 0,45 T deb. Juda ham katta xato. 0,55 T deyapti. Yo'q, 0,55 S bo'lishi kerak. 0,75 T. Da javobimiz to'g'ri bo'lar ekan. After 20% of the original number of objects, obyektlar in a group were removed. Gruppadan obyektlarni 20% remove olib tashlangandan keyin, remove degani olib tashlamoq. 180 objects remain. 180 ta qoldi. 20% olib tashlandi degani 80% narsa qoldi degani 80%imiz 180 ga teng ekan. How many objects were removed? Qancha obyekt olib tashlangan deyapti. 80%, biror nimaning 80% 180 ga teng bo'lsa, 20% nimaga teng desak bo'ladi. 100% nimaga teng deb topsangiz ham bo'ladi. Shu yerdan osonroq ketsangiz ham bo'ladi. 20 ko'paygan 180 taqsim 80. X barobar 184 ga bo'ladigan bo'lsak 45. Demak, 20%imiz 45 ga teng. 20% narsa olib tashlangan. Nechta narsa olib tashlanibdi? 45 ta narsa olib tashlanibdi. Ikkinchi yo'li 100% ni topasiz. Gruppadagi umumiy obyektlar soni 225 chiqadi. 225 dan 180 ni ayirib olsangiz ham 45 chiqaveradi. Shu olib tashlangan narsalar soni kelib chiqadi. Navbatdagi misol. When a collection of books is sorted, sort degani saralamoq. Kitoblar kolleksiyasi saralanganida 52% are non-fiction. 52% kitob non-fiction. And remaining books are fiction. X kitob bo'lsa kolleksiyada. Mana shuni 52% non-fiction ekan. Non-fiction. 0,52x. Endi qolgani, remaining degani qolgani fiction. Fantastik kitob ekan. Fiction degani fantastik. Qolgani deyapti 0,8 x. Of those that are fiction. Fantastiklarning 75% are westerns. 75% western ekan. Demak, mana shuni 75% Western nomli kitob ekan. 0,8x ning
0,75. Remaining fiction books. Qolgan fiction kitoblar, e'tibor qiling. Fiction kitoblar. Romantik kitoblar ekan. 75% western bo'lsa, qolgani 0,25 bo'ladimi? Demak, romanslarimiz yana o'sha 0,8 x ning 0,25 ga teng bo'lib qoladi. Bu romantik kitoblar soni. If there are 933 romance books. Agar romantik kitoblar soni 933 ta bo'lsa, ya'ni romanslarimiz 933 ta bo'lsa, what is the total number of books? Kitoblarning total umumiy soni qancha? X nima edi u? Kitoblarning umumiy soni shuni so'rayapti. 0,8 ko'paygan 0,25 933 ga teng. 0,8 ni ko'paytiramiz 0,25 0,12. 933 ni 0,12 ga bo'ladigan bo'lsak 7775. Javondagi kolleksiyadagi kitoblar umumiy soni 7775 ta ekan. 19-misol. Mana o'sha yerga ishlashga harakat qilaman. Past number A is 2008% of S. A teng 28 S. To'g'rimi? Is degani teng. S is 20% of B. 0,2 B. What is value of A minus B in terms of S? S orqali A minus B ni top deyapti. Hop, A minus B ni mana bu yerda topamiz. A imiz S orqali ifodalangan. B ni S orqali ifodalasam nima bo'ladi? B imiz S taqsim 0,2 ga teng. Endi A minus B imiz nimaga teng? 208 S minus S taqsim 0,2. S ni qavsdan tashqariga olib ketsak 208 minus 1 taqsim 0,2. 208 ni ko'paytiramiz 0,2 ga. 0,56. Endi buni qiymatini hisoblaydigan bo'lsak, hop, ayimizni qiymatini to'g'ri topdikmi? Albatta, adashib ketibmiz. Mana buni men 208 deb olib ketyapman boyadan beri. Mana bu 100 ga bo'linsa 28 bo'ladi-ku. Demak, mana bu yerdagi nuqta bo'lmaydi. Hı. 28. Mana bu ham 28. Endi mana bu narsamiz boshqa narsa bo'ladi. Demak, 28 ni 0,2 ga ko'paytirish kerak, birodar azizlar. Ko'paygan 0,2. 5 u 6 chiqar ekan. 5 u 6 minus 1. 4 u 6 taqsim 0,2. 4 u 6 ni 0,2 ga bo'ladigan bo'lsak 23 s bo'ladi. Demak, javobimiz A javob bo'lar ekan. S orqali ifodaladik, 23 s chiqdi. Mana bu misol. Buni ham shu yerga ishlashga harakat qilaman. For each two rectangle, ikkita to'g'ri to'rtburchak uchun the ratio of the rectangle's length to its width is 10 to 5. Ikkita to'g'ri to'rtburchak berilgan. Bo'ylarini enlariga nisbati 10 taqsim 5 ekan. Ya'ni L taqsim V teng 2, to'g'rimi? L1 taqsim V1 ham 2. 2 ich degani har qaysi degan. Har qaysi shu nisbat o'rinli. Width of the rectangle x.
X to'rtbush burchagini eni is 16,5 times the base of y. Nima deyapti mana shu yerda? Demak, x ni eni y nikidan 16,5 marta katta. Ya'ni L barobar V barobar 16,5 v 1. How does the length of rectangle X compare to the length of rectangle Y? Compare degani taqqoslamoq. Demak, X to'rtburchakda bo'yni Y nikiga taqqoslab ber deyapti. E'tibor qilinglar. Taqqoslaymiz. Xo'p, bizda mana bunday xossa bor. Hmm. O'xshash shakllarda, mos tomonlar nisbati bir-biriga teng bo'lishi kerak. L ni L1 ga nisbati V ni V1 ga nisbatiga teng bo'lishi kerak. Mana bu yerda V ni V1 ga nisbati bor bizda. Boshqa ruchkada yozaman mana. V ni V1 ga nisbati 16,5, to'g'rimi? Qo'yib yuborsak, L ni L1 ga nisbati ham 16,5 ga teng bo'lar ekan. Yoki L teng 16,5 ko'paygan L1. Demak, L'imiz L1 dan 16,5 ga katta ekan. 16,5 times deyapti. S javob to'g'ri bo'ladi. 0,5,2,33lar xato. O'xshashlik xossasidan foydalandim. 21-misol. Mass of object A. A'ning massasi 498% of B. A teng 4,98 B ga. Va A'ni massasi S ning mana shuncha foiziga teng ekan. Yana A barobar 0,1 100 ga bo'lib yuborsak, ikkita 0 qo'shiladi. 0,083 S. If the mass of object C is P foiz of B, ya'ni S barobar P foiz of B, what is value of P? P ni qiymati nima deyapti? E'tibor qilinglar, men mana bu yerda demak tenglab yuborsam bo'ladi. Mana bu ikkala narsani 4,98 B teng 0,0083 S ga. Shu yerdan S ni topaman. S barobar 4,98 B taqsim 0,0083 ga. Sayimizni qiymati kalkulyatorda hisoblasak 4,98 bo'lingan 0,0083 600 chiqar ekan. 600 B. Endi mana bu yerga olib kelib qo'yamiz. 600 B barobar P taqsim 100 B. Blarimiz qisqarib ketadi. P ni so'ragan bizdan, to'g'rimi? P barobar 600 va 2 ta 0. 60 mingga T bo'lar ekan. E'tibor qilinglar, bizdan P foizni emas, P ning qiymatini so'rayapti. P foiz so'rasa 600, P ni so'rasa 60 ming degan javob to'g'ri bo'lar ekan. Matematikada o'rganib ishladik. Hozircha shular. Videoning ikkinchi qismida, demak, qolgan misollarni ham birgalikda tahlil qilamiz. E'tiboringlar uchun rahmat. Fikringlarni albatta kommentda kutaman. Har bir fikr men uchun juda ham muhim. E'tiboringlar uchun rahmat.